Bugun вообще zo'r variant bizada chiqdi. Греческий городок, Мирзо-Улугбекский район, Ekobozordan atigi 1 kilometr nariroqda joylashgan joyimiz. Xullas, 23 3 sotuv, narxi 40 mingdan start. Bu yerda bunaqa narxdan вообще topolmaysiz. 1. 2. Bu variantimiz угловой. 3. Ko'rib turganlaringizdek, judayam максимальный keng ko'chada. Xullas, bu yerda maktab, частный bog'cha, zo'r такой брендовый mana shu maktab, bog'chalar bor. Mana bu lokatsiyani biladiganlar уже bildi. Bilmaydiganlar uchun, xullas, mana bu yerda коттеджный городок qursangiz bo'ladi. Частный bog'cha qursa bo'ladi, частный maktab qursa bo'ladi, klinika qursa bo'ladi. Biza 3-liniya yo'ldan. В принципе, mana bu Evosni bilsalaringiz kerak, TTZ ga qarab ketaverishdi. O'shani orqa tarafida biza mahalla реальный zo'r, narxi yoraveradi. Aka, ukalar, mana bu yerda kottedj qurmoqchi bo'lsalaringiz, 40 mingdan endi topolmaysizlar-da, zo'r variant, угловой. Fasadi вообще zo'r. Planni qo'yyapman. Agar joy jiz qilgan bo'lsa, mana bu yerga kelinglar. Yaqinlaringizga mana bu videoni tashlab beringlar. Narxi реальный стоящий. 40 mingdan yana joyida gaplashamiz.